Xush kelibsiz yangi yana videoyimga. Hozir men ikkinchisi ham bo'pti. Turing, ey turing. Unda uxlab bo'ldi, nima meni uxlamayapti? Hozir bir xil videolarni suv tagida uy topib olganman. Keyin nima edi? Ha! Qishloqlarni uyning tagida olmos, tilla, izumrud topib olganman, ko'rasizlar. Bilasizlar. Mana shu yerda turibdi, kirib ko'rib qo'ying. Salom, sizlar bilan Shahrombek. Olmosmi? Yo, bilet. Ya bilet, ya bilet, ya bilet. Sizlar bilan Shahrombek, xush kelibsiz yangina videomga. Men aytdim. Olmosli bino deymi? Qasr. Qasr. Qara tepasi qasr ko'shadi ya. Bular. Ha. Qoch kerak. Qishloqqa kirsa kerakmi? Qayerdan kirsam ekan? Stop. Nimadan kirsam ekan deb chiqib. Ana parkurda men ustaman-ku. Parkur ustasi menman. Bu yoqqa qanday sakrayman men? Bo'yim yetmayapti. Bolalar atalib shu yerga qo'yib qo'ygan. Mayli bolalar, loy. Bilasizlar, men u kuni aniqdan qochib ketgandim. Yoqdan vali uy. Bilasizmi bolalar? Men nima? Bolalar pichandan non yasa olamiz. Qochib ketdim. Hozir. Ayda. Yuqoridan kirsam ekan. Golem, men ham kirsam bo'ladimi? Ha, faqat boshqalar kirmasin. Qishloqlar bilan YouTuberlar kirsa bo'ladi. Ha, yaxshi. Oy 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 oy. Bu qar parkurdan ustaman-ku men. O'tib ko'ray qani. Ey, jonim orada. Ey, блядь. Golem. Bu tosh odam chiqib ketdi. Men ham chiqdim, faqat munosiga chiqilmaydi tosh. Bolalar tepasidan ko'raylik. Birinchi marta bunaqa olmosli uy ko'rsam deyman-da, u kuni ham ko'rgandim. Lolli uyda yasab qo'ydim. Ey, блядь. Kulmang. Ey, bolalar chiqolmayapman nimaga? Loydan umuman foydalanmayman. Chichqoqmasman. Uy, tomiga chiqarganman-ku, o'zim chiqmasdim. Qara tomiga chiqdim. Video ko'rakcha, golem uyga kirsam bo'ladimi? Yo'q, qishloqlarga bitta kirib ko'ray, mayli teksa. Ey, bile. Bile. Oy oy oy. Sandiq ochib ko'ray. Totem ham bor ekan, totem. Hozir tepaga chiqayapman. Shu nima bu? Temur, olmosli, quymonli. Qoyil qoldim ekan bolalar. Xursandman men. Dahshat ekan qishloqlaring. Qilcha. Olmos olay, ikkita telefon. Hali bitta olamiz hammasidan. Chunki men qishloqlarga yordam ham berganman. Bir payt videolarimda ko'rasizlar, yordam berganman. Qomoqda bilasizlarmi? Ana ayam uyda olib o'ynasin dedi. Bitta olaman. Bitta olaman. Hozir Sharon maktabgacha o'ynab keyin uyga Bular boshqasiga kirib ketdi. Hozir Minecraftga kiribman. Kecha Bolalar meni nima qo'yishmagan, men mana qo'limda pichoq kesdi. Bolalar hozir video olyapman. Bolalar tez-tez bo'lsin, ko'p video olaman men. YouTuber bo'lib ketaman. YouTube kanal ochib ketaman. YouTube kanal ochib qo'yganman bolalar. Hozir tillardan kamini qo'yaylik. Tillar en izumruddan bittagina olaylik. Bitta izumrud hammasini mutaollim bo'ldi yetar. Nima oldingiz? Hammasini bitta oldim, mayli. Qilishlarni olmangizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Qoch, qoching. Men eshikdan chiqib keta, qoching. Ay, uraverdim. Mayli, uzr, uzr. Qochish kerak, endi surish kerak. Qo'ymadan bitta hammasini bitta oldim. Qoch, sur, sur, sur. Uraverdim ham. Sur, sur, yana sur, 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 sur. Sur, yana sur. O'qayingizga qarangchi, kelyapti ekan. Eshikdan chiqmay. Bolalar, mana shu uyim ko'rapsizlar. Hozir men nima desalaring, nima deyapman o'zim ham. Ko'ryapsizlar nima qilayotganimni. O'zim ham bilmayman nima qilayotganimni. Tilla ham bilmaydi nima qilayotganini. Bolalar. Versakdan bir narsa yasash kerak. Qornim ochib ketdi-ku, qornim ochib ketdi. 3 soat yo'q, temirim ko'p usullar. Bitta to'rt yasa olayman. Uyda olib o'ynasin deyapti. Non olish kerak. Oy. Ha? Bolalar, non qo'yamiz, pichanni qo'yamiz. Salom qishloqi. Ha. Qan qan. Qan qan qilma menga. Mana qamoqxonadan qochdim, bilasizlar. Men qochishga urindim. Oyoqqa masaj, masaj. Yezid. Hozir men o'zim oxirida uyimga chiqib olay hozir. Men birovni oldimda Farhod bor, shu uyini tekshiray, mob kirib ketmagan bo'lsin. Ish qilib. Mob bob yo'q. Oy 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 oy. Yana Abbi Babbini, Abdurahmonni. Mana Abdurahmonga qizil. Meniki emas bu. Sabzang. Ko'rib turibsizlar bolalar. Oy oy oy. Jonim kam qoldi bolalar. O'zim o'z seni uyingga kiraylik. Bolalar, buni uyiga kiramiz. Ko'k men uyim mana. Bu xon. O'ldim, yo'q. Yo'q, yonim. Bolalar, o'lib qoldim. Bolalar, o'llar yana bayna uyimga kiraman, tushib ketdim. Yordam. Shamga tushib ketibman-ku. Ular hozir men nima qilaman desalaring, men o'zim uyim tekisiraman, boshqa nima qilaman? Bolalar uychamga ketyapman. Yugur. Oyoqqa massaj. Mana uyni tekshirdim, men narsalarim. Hozir qo'yamiz. Bolalar. Bo'ldi, endi tepaga chiqamiz. O'zim uyimga chiqamiz. Men uyim shu havoning. Nima men? Qazladim baqira. Keldimi? Endi oxirdagi seniki. Abdurahmonga kiraylik. Bitta Abdurahmonga. Mana Chinel. Chinanam Abdurahmonga qizil ya'ni yashil tepasi. Bo'ladi. Mana ki bitta tekshiraylik. Endi Abdurahmon uyi allavidim. Tepaga chiqib. Men o'zim uyim, legendarli uyim. Bo'pti, sizlar bilan Shahrom bo'ldim, video uchdi.